Çakar mı seni? He Müslüm! Raddomdan bolani olib chiqish uchun pul talab qilishgani va janjal bo'lgani aytilayotgan video tarqaldi. Mazmunidagi ijtimoiy tarmoqlarga singdirilgan xabar bir necha daqiqalarda jamoatchilikning keng muhokamalariga sabab bo'ldi. Xabarni tarqatayotgan tarmoqlarning keltirishicha, go'yoki Shofirkon tumani tug'ruq bo'limiga bolasini olib ketish uchun kelgan fuqarodan tibbiyot xodimlari asossiz pul talab qilishgan. Pul berishni istamagan fuqaro, ya'ni tug'ilgan chaqaloqning bobosi tibbiyot xodimlari bilan tortishuvga borgan. Ko'ringlar mana. Shofirkon tumani raddomdan holini qora ko'rlar. Pul so'rab javob bermayapti. Buni so'ragan kishi bormi? Mana qal, ko'ringlar. Shu kuni tuman hokimligi tomonidan berilgan rasmiy xabarda esa holat boshqacha aks etadi. Ya'ni Shofirkon tumani Jo'rabot mahallasida yashovchi fuqaro 6-oktyabr kuni Shofirkon tuman markaziy shifoxonasining tug'ruq bo'limiga fiziologik tug'ruq mutaxassislari tomonidan qabul qilingan va u chaqalog'ini dunyoga keltirgan. Ayolning qaynotasi kelinini uyga olib ketishni so'rab 9-oktyabr kuni murojaat qilgan, biroq mutaxassislar tomonidan kelinning holatidan kelib chiqib 10-oktyabr sanasida uyga ketishiga ruxsat berilishi ma'lum qilingan bo'lsa-da, qaynota tomonidan keskin norozilik bildirilgan va lavhada keltirilgan holat vujudga kelgan. Keng muhokamalarga sabab bo'layotgan lavhada bir ayolning yerda yotgani holati keltirilgan. Mazkur ayol kelinning qaynonasi bo'lib, tug'ruq bo'limining ichki qismidan suratga olingan lavhada uni qaynotasi urib yuborganligi oqibatida ayol yerga yiqilganligi ko'rinib turibdi. Ayni damda video lavhada fuqaro tomonidan keltirilgan vaj, ya'ni tibbiyot xodimlarining korrupsiya holatlari qayd etilgan degan jumla huquq tartibot idoralari tomonidan nazoratga olingan va o'rganish ishlari olib borilmoqda. Mazkur holat yuzasidan Shofirkon tumani ichki ishlar bo'limi, tergov bo'limi tomonidan hozirgi kunda tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Tekshiruv yakunlari yuzasidan barcha aybdor shaxslarning harakatlariga huquqiy baho berilib, jazoning muqarrarligi ta'minlanadi. Bu kun Isloloh Do'qulova, Davlatbek Kamalov, Buxoro.